yuzdagi qurishlar ketadi, mayda ajinlar yoyiladi, yuz to'yinadi, oziqlanadi va oqaradi. Bitta zo'r narsa o'rgataman, ayniqsa hozir qishda menga murojaat qilayotgan ayollar. Ko'proq nima bezovta qilyapti qishda? Quruqlik, teri qurib ketyapti, teri achishyapti. Hech qanaqa kremlar bilan terini tinchlantirib olmayapman. Qanaqadir maskalar o'rgating deb ko'pchilik yozyapti. Demak, bitta zo'r maska o'rgataman. Esinglarda qolsin, har qanday yuzga to'g'ri keladi, faqat asalga allergiyalar bo'lmasligi kerak. Demak, bizga nima kerak bo'ladi? Sut, домашний sut bor. Домашний sut ustida qaymog'i bo'ladi. Bilasizlar, buni endi yaxshi домашний uy suti bo'lsa, o'shani ustida pishirgandan keyin qaymog'i ajraladi. O'sha qaymoqdan 2 ta choy qoshiq olasizlar. Yarim choy qoshiqda asal, tabiiy asal solasizlar, aralashtirasizlar va aptekadan buni men ko'rdim, juda ham o'zimga yoqdi. Aptekadan bodom yog'i bor. Bodom yog'i yoki agar bodom yog'i topmasangiz, anaqa bor. Uzum danagini yog'i bor. Uzum danagi yog'i bor aptekada. So'rasanglar, maslo vinogradных kostочек deyiladi bu narsa. O'shani so'rasanglar, beradi aptekachilar. Aralashtirib, yuzga yaxshilab, yuzlarga, bo'yinlarga, qo'lga, labga, ko'z atrofiga va quloqning mamnaqa yonlariga surasizlar. 15 daqiqadan keyin yuzni iliq suv bilan yuvib tashlaysizlar. Oddiy bitta Bepanthen, Bora Plus yoki oddiy Alisa kremi surib qo'yasizlar. Ertadan ko'rasizlar yuzinglar qanaqa zo'r o'zgarishni boshlaydi. Qizlar, shunaqa zo'r retsept, обязательно foydalaninglar. Yuzdagi qurishlar ketadi, mayda ajinlar yoyiladi, yuz to'yinadi, oziqlanadi va oqaradi. Eng asosiy